Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, bizlarni doimiy kuzatuvchilar. Bugun yana bir yangiligimiz bor. Bu yangiligimizni ko'rib turganlaringizdek mini tegirmoq hisoblanadi. Bu ham chorvada, ham xonadonda ishlatish endi imkoni bor. Mana shu kichkina mini tegirmoncha hisoblanadi. Ko'rinishidan juda ixcham. Mana ko'rinishini bitta aylantirib, bitta ko'rsatib o'ramiz. Ko'rinishidan juda ixcham. 2 motor bilan jihozlangan. Bitta remin bilan harakatlanadi. Bu hozir mana makkajo'xori doni bilan bug'doy olib qo'yganmiz. Bu kepaklarni ham ajratadi bular. Xitoy zavod mahsulotimiz Xitoydiki. Buni hozir o'zimiz ham mana birinchi marta ochib, buni birinchi marta obzor qilyapmiz. Bu narsani hali birinchi marta olib kelishimiz. Mana yuklarimiz tushyapti, ko'ryapsizlar. Xitoydan primoy hozir to'g'ridan to'g'ri kelib o'tiribdi. Shuni ichida managa endi odamlarga endi so'ragani uchun, ko'pchilik so'ragandi bu narsani olib keldik. Narxlarini ham qo'yib boramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Hozir buni ishlash jarayonlarini qo'yib berib, narxlarini ekranlarga qo'yib boramiz. Bemalol mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilib, xarid qilishingiz mumkin. Hozir endi buni bitta ishlash jarayonlarini ko'rsatishdan avval bittagina mexanizmini bitta sizlarga tushuntirib bersak, bu tomonidan mana un tushadigan joyi bor. Keyin mana bu tomondan mana kepak tushadi. Juda oddiy. Keyin buni mana bundan unni sifatini mana oshirishingiz mumkin. Qanday sifatini oshirish mumkin? Ko'proq buni qisadigan bo'lsangiz, un kamayadi, kepagi ko'payadi. Ili naborot. Xuddi o'shanga o'xshatib, buni legirovkalari bor. Bu tomonga mana donni solasiz, donni mana shu joyidan mana ochib yopadigan joyi bor. Motorimiz mana oddiy kichkina motor, bitta remellik, korpuslari ham, o'sha og'irligi mana ko'rib turibsiz, 32 kilogramm og'irligi. Har bir xonadon uchun juda qulay. Oddiy past tokda ham ishlaydi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Hozir buni ishlash jarayonlarini sizlarga bitta ko'ramiz, bug'doyni o'tkazib ko'ramiz va makkajo'xorini o'tkazib ko'ramiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Tak. Mayli, avval mana bu makkajo'xorimizni o'tkazib ko'ramiz mana. Ko'ryapsizlar mana. Endi ozroq musorlari ham borga o'xshaydi buni. Hisob ko'ramiz tavakkal hammasi mana shu. Hozir bu 5 kilo hisoblanadi. Qani qancha vaqtda o'tkazar ekan, uni ham bitta bir sinab ko'ramiz. Bismillah. Sig'ar ekanmi 5 kilomiz? Mana shunga o'zi 5 kiloga mo'ljallanganmi deyman-da o'zi ham mana bu idishchasi. Xo'sh. Kakraz mana shu 5 kiloga mana mo'ljallangan ekan idishchamiz ham. Hozir biz tokimiz ham bizani juda past berdi. Past tokda sinab ko'ramiz. Agar toklar baland bo'ladigan bo'lsa, baribir imkoniyati buni ko'payadi yanada. Shu mana shu past tokda ham bitta qo'shib ishlatib ko'ramiz hozir. Bismillah.
mahsulotimiz hozir qarang, 5 kilodan ziyod bitta salkam 6 kilo donada bular. Donimiz ham, makkajo'xorimiz ham. Mana kepagi ikkalasiniki bu. Aralash mana. To'g'risini aytsak, bularni hozir 2 martadan soldik. Chunki unni chiqazadigan zavodlarda ham 7 martagacha qayta solinib o'tkaziladi-da. Bunday pokoleniya bilan. Biz hozir bitta o'tganini qayta solib o'tkazdik. Mana mahsulotimizni ko'rib turibsizlar. Bu makkajo'xori bilan anaqaniki bug'doydagi aralashib ketdi. Mana oq bilan sariq bo'lib turibdi. Mana haqiqiy un. Bemalol non qilib yeyishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu kepagimiz mana ikkalasidan. Salkam 12 kilolar atrofidagi mahsulotimizning kepagi va uni. Kimga mana shu mahsulotdan kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Dastavkalarimiz bor. Narxlarimiz mana shu ekranda ko'rsatilgan narxlar bilan dastavka qilib beramiz. Manzilimiz Toshkentda joylashgan, Toshkent shahrida. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishingiz chiqmasin.